Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Zubayr va do'stlar, bugungi videomizda do'stlar mazza qilib bizni Robloxda zo'r o'yin topib qo'yganman. Mana shu o'yin dahshatli o'yin, ko'rasizlar. Ko'p odam o'ynayapti mana. Ko'p odam o'ynayapti. Bu o'yin juda qiziq o'yin. Bu o'yinni o'zim nima deydi, kommentariyada nomini yozib qoldiraman. Robloxga kirib bemalol qidirib o'ynayverasizlar. Agar sizlarda bor bo'lsa, bilmadim-da. Rasmini ham video davomida aytaman, mayli. O'yinni boshlaymiz do'stlar. Do'stlar, hozir o'yinni boshlashimizdan oldin bitta kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar, iltimos. Chunki anchadan beri obuna bo'lmayapsizlar, like bosmayapsizlar. Shuning uchun men hatto post ham qoldirdim. Nima deb o'ynay deganim hech kim deyarli hech kim javob yozmadi. Shunga o'zim mana shu o'yinda o'ynadim. O'tgan videoda do'stlar obuna bo'lib, like bosib, nima deyapman? Mayli. Xullas do'stlar, o'tgan videoda Minecraft haqida oluvdim, esinglarda bo'lsa agar. Minecraftda Lucky Block'ni qismini oluvdim. Yana keyingi qismini olaymi yo'qmi kommentariyada yozib qoldiringlar do'stlar. Men albatta o'qiyman. Men albatta o'qiyman. Voy, manati. Biroz chalg'ibman, hech narsa qilmaydi. Xullas do'stlar, kommentariyada yozib qoldiringlar o'zinglar. Voy mayo. Mayli, boshqatdan urishamiz. Yana do'stlar kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar, iltimos. Voy mayo. Bu qanday meni bittada qoqyapti, men shunga tushunmayapman. Voy mayo, men otgandim birinchi qanaqasiga? Уже 4-0 borku do'stlar. Nima men shunchalar kuchli odam bilan o'ynayapmanmi? O, молодцы. Хотя бы bir tur. Agar 5-0 ga bor, voy mayo. Do'stlar, agar hozir otsam like bosasizlar. Otolmadim, da gapirishga ulgurmay qoldim. Mayli, hech qisi yo'q. Do'stlar, hozir bitta raund o'ynaymiz. Qaranglar. Hozir raund o'ynaymiz, kelsin. Kimdir? Ha, keldi. Oltinli pistolet pachchag'ini chiqarib tashlayman. Do'stlar, qaranglar. Hozir men yutsam, like bosib obuna bo'lasizlar. Yutqizsam, kommentariy qoldirasizlar. Kelishdikmi? Davay. Mencha kelishdik dedinglar. Hozircha hammasi yaxshi ketyapti. O, ko'rdinglarmi do'stlar? Men zo'r otaman-da. Xarakterimni bilmaydi-da u. Bilmagani uchun ham. Voy mayo, endi sakramoqchi edim. Mayli, mayli. Tepadan poylaymiz-da do'stlar. Ko'ryapsizlarmi do'stlar, men sakrab turib ham otaveraman, menga farqi yo'q. Bu otolmayapti-da, bu mashshaktoy. Voy mayo. Do'stlar, tashdan yutaman, men javob beraman. Voy mayo. 4-2, 4-2. Mayli. Manaqasiga orqadan poylaymiz. Qani kirsalik qilamiz. Yo, o'xshamadi kirsaligimiz. Voy mayo. Mayli, yutqazdim, kommentariya qoldirasizlar do'stlar. Bitta daqiqaga qarab qo'yayda. Endi 5 daqiqa bo'pti. Yana o'ynasak bo'ladi. Do'stlar, men javob beraman, yutaman. Ya mayo, nima bu? Bu Robuxli odam ekan. Robuxli odam bilan o'ynamayman men. Mayli, bir marta o'ynab ko'raylikchi. Pachoq, kelolmading. Arealda yutaman-da men, Arealda. Faqat bitdan bo'lmanglar, iltimos. Voy mayo, qanday? Yo, u kompyuterda o'ynayapti demanglar, iltimos. Iltimos sizlardan kompyuterda o'ynayapti demanglar. Voy mayo. Ovozi ham chiqmas ekanda uni. To'xta, to'xta, bunaqasiga poylaymiz. Ya, poylaganim ko'rdi, ko'rdi. Endi bunaqasiga aniq men yutaman. Oh, oh, oh. Ha, bacha, poylolmading. Voy, mayo, endi otmoqchi edim. Qoidalarni buzsa bor, asablarim buzilib ketadi. Bu qanday? Men o'zi otib bo'lgandim, men bilmayman. Voy, yutqizdim. Do'stlar, mancha men bor kuchsizroq odam bilan o'ynashim kerak. Yes, normalni. Yutamiz mana shu odamni, javob beraman. Yutamiz, yutamiz, biz aniq yutamiz. Do'stlar, men javob beraman. Qaranglar, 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 qaranglar. Oh. Oh, demayu. Voy, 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 voy. Ko'ryapsizlarmi do'stlar? Men zo'rman-da, victory yutdim men. Endi obuna bilan like bo'lasizlar. Obuna bo'lasizlar va like bosasizlar do'stlar. Nimagadir men bir ball yiqqandan keyin sirada yutib ketdim. Nimaga hayron bo'ldim. O'yin daqiqasiga qarab qo'yakchi, 8 daqiqa bo'pti, yaxshi. Tek do'stlar. Hozir kema, kema, ke. No, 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 no. Masalan, buni o'ynamayman. Makka kimdir kelsin. Kel, ey. Ey, bratishka. Sani demayapman, yaramas. Yangi kirgan o'xshaydi, bilmadim. Mana, mana bu bratishka bilan o'ynash kerak. Aniq yutaman men. Mayli, liboy bilan o'ynaymiz. Men mashinasi bilan o'ynayman. Javob beraman, yutaman. Ye? To're. Mayoqqa tur deyapti. Pachoq. O, normalni. Yaramas bor-ku. Nima qilsam ekan? Oh, kimdir kelsin. Hech kim kelmayapti. Mayli, o'yin boshlangandan keyin davom ettiraman. Mana do'stlar, o'yin boshlandi. Ketdi, qani. Yutarkanmizmi? Oh, birinchidan yutdim уже. Do'stlar, sizlarga aytganman, yutqazsam kommentariya qoldirasizlar. Agar yutsam, like bilan obuna bo'lasizlar. Bo'lmasa men boshqa sizlarni obunachilarim qilmayman. Albatta obunachilarim sizlar. Ya, mana oldiga chiqish kerak, bo'lmaydi. Ya, pichoq otib o'ldirdi. Mayli, mayli. Mayli. Mana shu raundni yutsam do'stlar, shu bilan videoni tugataman. O, yutdim man. Man yutdim. Dashetski. Yana bir marta o'ynaymizmi? Bo'lmasam, mayli, bir marta o'ynaymiz. Qani ketdi bo'lmasam. Qaysi birini turasan tez-tez sur. Давай. Redgen tanlaymiz. Bo'ldi, obuna, like, yutqazganimga kommentariya o'zinglar ko'rib olasizlar. Men уже 3-marotaba aytyapman. Agar xafa bo'laman do'stlar. Agar men juda qattiq xafa bo'laman. Yapachoq. Man. Man yutdim. Ko'ryapsizlarmi? Уже 1-0. 1-0. 0 0. Oho, ko'rdinglarmi? Ko'rdinglarmi? Krichalik qilishda mendan zo'r yo'q-da. Kontra o'ynaganda ham snayperda zo'rman. Давайте bolalar. Bo'lmasam do'stlar qaranglar. Keyingi videoda men kontra o'ynayman. Bu nima edi? Mayli, e'tibor bermaymiz. Bu o'ynaymiz. Osongina yutib qo'ydim-ku. 5-0ga 5-0ga xo'rlayman, qarab turinglar mana shuni. Robuxi bor bo'lsa ham 5-0ga xo'rlanib ketadi. Bekkarga. Ko'rdinglarmi? Уже 4-0. Davay yana. Yutsam do'stlar, Abdushi yutaman hozir. Abdushi yutaman. Obuna, like sizlardan kutaman. Oh, ko'rdinglarmi? Aytdimmi 5-0ga xo'rlayman deb. Bu odam anchagina kuchsiz ekan, pistoletlari zo'r bo'lsa ham. Ko'rdinglarmi? Men krisalik qilishda zo'rman. Xo'sh do'stlar, bo'lmasam shu bilan videomizni tugatamiz do'stlar. Hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar. Keyingi videoda sizlar bilan xayrlashmayman. Keyingi videoda ko'rishguncha deb qolaman. Do'stlar, aytgancha kanalga obuna bo'lib, like bosish esdan chiqmasin videoga. Anchagina odam prosmotr 800 ta 900 ta bo'lib ketyapti, ko'ryapman. 800 ta 900 ta prosmotr bo'lyapti, lekin atigi 20 ta 24 ta obunachi. Nima bu do'stlar? Obuna bo'linglar-da. Obuna bo'linglar, like bosinglar. Qiyin emas-ku, juda oson. Axir zo'r-zo'r videolar chiqarsam. To'g'rimi? Nima deysizlar? Do'stlar, ham kommentariyada keyingi videoda qanaqa o'yinni o'ynashimni yozib qoldiringlar. Agar qaranglar, kontra desa, kontra. Yana mana shu o'yinni xohlasanglar, shu o'yinda o'ynayman. Robloxdagi o'ynagan o'yiningizni o'ynang deb yozib qoldirsangiz, endi o'zlaringizlar yozib qoldirasizlar do'stlar. Men bilmadim qanaqa yozasizlar. Bo'lmasam do'stlar, hammaga xayr, salomat bo'linglar. Obuna va like bosish esdan chiqmasin. Xayr, salomat bo'linglar.